Nima o'zgarish bo'lishini xohlaysiz? Yaxshi savol. Chekishki bitta joy qilish kerak. Bir tualet chekamizchi, sigaretdan tualet hidi kelib qoldi. O'qituvchi darsga aloqasi yo'q narsalar haqida gapiradimi? Oilasi haqida gapirib bergan, ajrashgani haqida gapirib bergan, bolaligi haqida gapirib bergan. Yo'q, lekin darsga aloqasi yo'q narsa haqida gapirmagan ekan-a? O'qituvchi sizga pora taklif qiladimi? Yo'q, o'zimiz rozi bo'lib beramiz. Guruhingizda sigaret chekadiganlar bormi? Unaqa g'alati savollar bermanglar. Sigaret chekadiganlar bormi-mish? Undan ko'ra sigaret chekadiganlar yo'qmi deb savol beringlar. Sizga qaysi sessiya ko'proq yoqadi? Fotosessiya. O'qishni bitirgansan, keyin sohangizda ishlaysizmi? Albatta. Mashina olib kira qilaman. Ushbu haftada necha para dars qoldirdingiz? 2 marta. Keludum.